San tushundingmi? Yomon o'rtoqdan saqlasin Xudo. Alvido deb xayrlash. Ozgina yetmayapti, yordam qila olmaysan. Do'stlaringni tort. Yurmasin birovni pulini sochib. Tirikchilikni to'g'ri aybi yo'q, lekin boshqa Bobur o'zi yaxshi bola. Просто uni yonidagilar uni buzyapti. Uni ustidan xavotir olmang. U bola boshqa Bobur oldiga yaqinlashmaydi. Endi xo'jayin qattiqroq ushaverish kerak. Mayli, uni buni qo'ying. Bugun oddiq bo'lsa, nima qolsa hali ham shu xonada. Bilasiz, ishimni yaxshi ko'raman. U yoq bu yog'iga qarayman deb keluvdim. Shunga qolib ketib qoldim. Yaxshi. Qisqasi, Bobur skladda. Xo'p, Bir yo'lini qilib mashina yetkazish kerak. balkim kerak emasdir. Bola eplayapti-yu. Siz yetkazing bo'ldi. Baribir janingda. Bobur! Hozir. Ye ye, assalomu alaykum Komil aka. Alaykum assalom. Charchamayapsizmi aka? Rahmat, rahmat. Bir поддержка qilib olishing kerak. Bo'ldi aka, muammo yo'q. Nima qilish kerak? Mana bu kalit. Keyin bilan bir joyga borib kelishasi kerak edi. Kechki paytga shu zakazni o'zing olib borib berasan. Hop, hop. Ha, aytgandek, mana bu telefonni ofisdagilar berib yuborishdi. Lokatsiyasi ichida. Men shoshayotgandim, o'zing bilasan. Такой mashinang bo'lsa, baribir boshqachada. E, menga qara, o'rtoq. Bitta mashina chiqyapti-da. Ozgina yetmayapti, yordam qila olmaysan? Qanaqa? Bitta BMW, ozgina haydalgan, aytib qarasa odam bo'ladi. Ana bo'ldi aka. Ey, vaqtida olib kelib berdinglar, sal qolsa uyalib qolardik. Mana bu yuk puli 1,5 ming. Mana bunisi o'zingizga. Va bu yerda ko'p aka. Tushiradigan bolalar bor edi, ketib qolishdi. Hammasini o'zi qarashdingiz. Va dusha o'zingizga roziman. Rahmat aka. Charchamang. Yoningdagi boy qani? Boburmi? Ha? Eshitmadingmi? Amakisi yondirib tashladi-yu. Telefonini, pulini, mashinasini olib qo'ygan. Bichlarga o'xshab yuribdi, skladlarda yashab yuribdi. Men bilmayman. O siqirt. O'rtoq tinchlikmi? Kecha yuruvding-ku, oldi og'aynim yaqinimni pulini ishlatib kayf qilib birga boshi tushgan paytda endi shunaqami? Orqadan gapirishmi? O'rtoq noto'g'ri tushunyapsan. Qochaninda. Ertasi yo'q bu yo'llarni. Ertasi yo'q bu mahallani. Aka, bitta choy berib oling. Ishlatmaydi kallani. Xo'p. Ertasi yo'q bu bolani. Alo. Men Boburman, Jasur. Nima telefon qo'shsan menga meni bezovta qilib? Menga qara, baqir chaqir qilma. Anundan top. Bugun bir kayf qilaylik, o'rtoq. Ertasi yo'q bu yo'llarni. Ertasi yo'q bu mahallani. Botta ishlatmaydi